Ertalabdan ishga o'qishga shoshilib ketar ekanmiz, yo'llardagi tirbandlikdan asabiylasha boshlaymiz. Bunga esa yo'llarning nosozligi yoki qazish ishlari olib borilayotganligi sabab bo'lmoqda. Buning oqibatida aksariyat ham shaharlarimiz boradigan manziliga kechga qolayotgani ham sir emas. Xo'sh, poytaxtimiz yo'llardagi bu kabi kamchiliklarning sababchisi kim? Kommunikatsiya ishlari uchun yo'llarni qazishga ruxsat berayotgan tashkilot nega nazorat qilmaydi? Mazkur holatni muxbirimiz Gulnora Qoraboyeva o'rgandi. Siz tasvirlarda ko'rib turgan mana bu qazish ishlari poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanidagi Oltintepa, ya'ni Tsialkovskiy ko'chasida olib borilmoqda. Mazkur ko'chada avtomobillar harakatiga xalaqit berayotgan bu ishlar qachon yakuniga yetadi? Bu ikkita trassa kelyapti. 500 tali bilan 160 talik. Eski liniyani yangilayapmiz gazni. Keyin har bitta xonaga, mahallaga yertagidan podzemga chiqib kelgan gazlar hammasi. O'sha har bitta ko'chaga hammasini yangilab chiqish kerak edi. O'shaning uchun ish cho'zilyapti hozirgina. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Bu qazish ishlari uchun ruxsatnoma kim tomonidan berilgan va qancha muddatga? Umuman bu ishlarni kim yoki qaysi tashkilot nazorat qiladi? Biz bermaymiz-a. Buni hokimiyat orqali qilinadi. Tuman obodonlashtirish boshqarmasiga chiqiladi. Keyin ko'chani egasi bor. O'shalarning har bir odasini ruxsatini olgandan keyin biza buni o'sha ruxsat beramiz-da, kontrolda ushlab turamiz. Ruxsat biza buni ishiga jarayoniga qarab beramiz. Biz masalan 1 yil 3 oyga beramiz. 3 oyda qilish olmasa yana shu muddat cho'ziladi. Ularni mana shu yo mexanizmi yo'q, yo turbasi yo'q, yo bir nimasi bo'ladi, yo apressovka qilinmagan bo'ladi. Mana shu ahvol. Respondentlarning so'zlariga ko'ra, qazish ishlariga yo'l egasi mas'ul ekan. Yo'l egasi o'zi kim? Umum foydalanishdagi yo'llar bu avtomobil yo'llari qo'mitasi ixtiyorida, shaharlar, mahalliy yo'llar esa mahalliy davlat hokimiyati organlari ixtiyorida bo'ladi. Ya'ni ular o'sha yo'l egasi hisoblanadi. Endi haydovchilarni qiziqtirayotgan savolga javob izlaymiz. Ya'ni qachondir o'z yakuniga yetadigan bu qazish ishlaridan keyin yo'l yana o'z holatiga qaytadimi? Yoki harakatni qiyinlashtiradigan o'nqir-cho'nqil yo'l bo'lib qolaveradimi? Asfalt qilingan joylarda 2 martalab ham asfalt qilib beryapmiz. Cho'kkan joyini. O'sha qat cho'kkan bo'lsa xo'jayinlar ana qiladi, kelib ko'radi, yana boji ustidan o'sha cho'kkan joyini ustidan keyingisiga tekislab qilib beryapmiz. Bu masala xususida mutaxassis, ya'ni transport vazirligi huzuridagi yo'l qurilish ishlari sifatini nazorat qilish inspeksiyasi xodimi o'zgacha fikrda. Ruxsatnoma bilan birgalikda texnik shartlar taqdim etiladi. Texnik shartlarda qazish tartibi, qazish ishlari amalga oshirilayotganda u yerdagi ta'minlanishi lozim bo'lgan harakat xavfsizligi va o'sha yo'lni qoplamasini tiklashda rioya etilishi lozim bo'lgan aniq texnik shartlar bo'ladi. Tartib taomillarga rioya qilsa, yo'l yana o'sha qazishdan oldingi holati darajasida tiklash imkoniyatiga to'liq ega. Yana bir masala, tasvirlarda ko'rib turganingizdek, quvur yotqizish uchun yo'lning qazilgan qismida harakat xavfsizligini ta'minlash uchun hatto yo'l belgilari to'g'ri o'rnatilmagan. Inspeksiya xodimlarining bu boradagi savolidan keyin ishchilar qazilgan joyning atrofini o'rashga tushib ketishdi. Umid qilamizki, qazish ishlari tezroq yakuniga yetib, ko'chadagi harakat xavfsizligi ta'minlanadi. Biz esa o'rganishlarimizni davom ettiramiz. Gulnora Qoraboyeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.